Ko'p kishi aytadi Yevropadagi qushlarni agressiv deb. Buni bugun sinab ko'ramiz. И manda ularga beradigan yem bor. Bunday aytaylik, семечка mi? Shu семечка ni tayyori bor. Ularga berib ko'ramiz. Ko'ramiz, агрессивный mi yo do'stonami bular. Bu narsani hozir ularga berib ko'ramiz. Qani, qanaqa отношение qilishar ekan bizga. So guys, ham video qilamiz, ham bularga beramiz. Агрессивный harakat qilmayapti hali. Birortasi, наоборот, ko'payib ketdi. Даже qo'limizdan ham berib ko'ramiz hozir. Mana bu ko'rishinglar mumkin. Агрессивный harakat hali yo'q. Да, oyog'imni cho'qib yuboryapti ozgina, lekin агрессивный harakat qilgani yo'q. Qo'limizdan berib ko'ramiz. Qo'limizdan mana. Hozir uchadi birortasi. Qo'lga chiqadi. Lekin uchgani yo'q. Qani, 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 qani. Tut, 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 tut. Давай, давай. Yo'q, qo'lga hali chiqmadi. Qo'rqyapti menimcha. Yo, bular qo'rqyapti.